O'zbekistonda yangilik desam, adashmagan bo'laman, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar, aka ukalar. Sizlarga yana navbatdagi inshootimiz, ikki etajli zamonaviy molxonamizni taqdim qilamiz. Qoramollarga, katta kichik mollarga mo'ljallangan mana zamonaviy molxona. Ko'rishinglar mumkin. Konteyner profilidan, ya'ni konteyner shibelleridan qurib bitkazildi mana. Shibellar yotqizilib, mana yopilib, chiroyli bo'lib, xudo xohlasa. Tayyor holatda. Konteyner shibelleridan mana reykalarimiz qo'yilgan, mana 70-80 dan oralari qilib, chiroyli qilib qilingan. Konteyner shibelleridan ikki etajli mana bu yerda ham yopiladi. Tepasiga bemalol hashay, o't boshqa qilib qilinaveradi. Razmerimiz 9 metrga 25 metr. Zamonaviy molxona ikki etajli. Juda ham ko'p klientlarimiz so'rayotganligi uchun bu molxonamizni chiroyli qilib obzor qildik, xudo xohlasa. Juda ham ko'pchilik telefon qilib qanaqa bo'ladi, qanaqa holatda bo'ladi deb so'rashganlarga mana ikki etajli molxona, mana konteyner qo'rg'asi shibelleridan bo'lgan, mustahkam, baquvvat, sifatli, zamonaviy mana ko'rishinglar mumkin. Xohlasanglar loy bosishinglar mumkin bu yerga bemalol. Ikki etajli molxona 25 metrga qilingan. Bemalol 10-15 ta mol bemalol sig'adi. Xotirjam mana mollar bemalol boqilaveradi. Bu tomonga qo'yxonaga qilingan joy. Qo'ylar uchun. Shu 10-15 ta qo'ylar uchun qilingan joy. Balandligiga kelsak 8 metr. 8 metr qilib qilingan baland.